Shunaqa holatni ko'rganman, bolani tanglaydi, butun milk qismi o'yilib tushgan, shundoq suyak qismi ko'rinib yotgan holat. O'zi stomatitni nimadan kelib chiqayotganini bilish kerak. Ich qotishidan kelib chiqyaptimi, antibiotik qabul qilganidan kelib chiqyaptimi, yo og'ziga kechirasiz, olmani ham yumay savoring, infeksiya orqali ham kelib chiqaveradi. Kechagina post qo'yganimizda shu stomatit bo'yicha hamma doktor ham, oddiy odam ham hamma yozib chiqibdi. Ablipixa sursangiz bo'ladi, o'qisangiz bo'ladi. Ehtiyotkorlik bilan birovga назначение berishingiz kerak. Bu og'iz bo'shlig'i butun organga ketadigan hisoblanadi. So'lak bezi orqali har bitta narsa so'riladi. Ehtiyotkorlik bilan uni назначать qilishingiz kerak. Uni ustiga yozishyapti-da, bitta achchiq tosh bilan chaysangiz kechirasiz, achchiq toshni o'zingizdan ishlata olmaysiz. Hozir meditsina rivojlanib yotgan paytda achchiq tosh bilan davolanmaydi. O'zi stomatitni nimadan kelib chiqqanini bilish kerak. Kecha direktimga shuncha odam yozganki, aytayaptiki, meni ayolimda 14 yildan beri chiqadi. Nega? Institut immunologiya degan joy bor. Ana o'sha yerga boriladi. Stomatitdan surtma olinadi, qirma olinadi, hammasini aniqlanadi. O'sha stomatitga nima чувствительный bo'lsa, qanaqa dori vositasi, именно o'shani olib davolasa bo'ldi, davo o'sha. Lekin uy sharoitida uni artgan, buni artgan men tavsiya qilmayman, vrach bo'lib turib. O'zimga kelgan bemorni ham albatta bu narsani kelib chiqishini oldini olishni maqsad qilaman. Lecheniya qilib ketkazib yuborishim mumkin, lekin 2 kundan keyin yana qaytib keladi, boshqa joydan chiqib keladi. Ko'pincha onalarimiz og'zida stomatit bo'lib turib, soskani og'ziga soladi, bolanikiga soladi. Ana unaqa holat juda ham yomon. Bolada immunitet bunga kurasha olmaydi, chunki katta onani og'zidagi stomatit bilan. Shunaqa holatni ko'rganman, bolani tanglaydi, butun milk qismi o'yilib tushgan, shundoq suyak qismi ko'rinib yotgan holat. Bu ertalab soska bergan obeddan keyingi holat. O'shanga stomatitni o'z voshinchalik bilan davolab oladi.